Nihoyat. Mashinam ham yo'q. Nimaga o'zi unda keldim, yayov keldim, taksi chaqirib ketsam emasmidi? Iya, mana bu uy to'g'rilanibdimi? He, qanaqa youtuber kelgandir-da. Oh, Xudoga shukur, ey, men keldim. Mer bilan salomlashib qo'ysam bo'lmaydi. Assalomu alaykum, janob mer. Va alaykum assalom, Rafi. Xudoga shukur, keldikmi? Albatta, albatta. Ha, короче, borganda aloqaga polizlaringni yig'ishtirgin tez-tez, soliqni olib kel. Okey. Ну, okey, mer jigarim. По-братски. E, video yoqilib ketdimi shundan 5 minut. Barcha salom obunachilar, короче, sizlar bilan o'sha Rafi Minecraft obunachilar. Yo, obunachi, iltimos, kanalchaga like bosib obuna bo'lib qo'yinglar. 9 tagina qoldi 100 taga, iltimos. O, sizlar bilan ham salomlashib oldim. Burchakda siqilib salomlashdim o'zi ham, obunachilar. Endi hozir uyimga kirib ko'raman. Ye. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Siz kim edingiz? Siz jinniroq, pinniroq emasmisiz? Men mana shu uy egasiman. Ha, jinniroq, pinniroq o'qibsan. Bu uyi mer menga sotdi. Bu meni uyim. Chiqib ket, короче, bu uydan. Tushunmadim u. Ha, короче, пошел ты, да? Ha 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 ha. Tushunib oldinglar o'zinglar, ha? Yo, lekin tushunmadim, u hozir sani ushating yorilishi aniq. Ha, keyin men seni militsiyaga yozib yuboraman, aytib qo'yay. Ha, o'zi terpil ekansan, bildim. Ha, короче, bu uyi mer menga sotdi. Hozir gaplashaman masalalar bilan. Hammangni bitta qilib ushatlaringni yoraman. Keyin yig'ishtiraman, ezzai. Hozir merga. Mer, mer, siz dalba bu hani o'qib qolmadingizmi? Nega so'kasan, jillimisan? Siz nega mani uyimni bitta jetiga beryapsiz? Ha? Ha, sen ancha payt kelmading-ku, o'sha payt o'shalar uchun berib beravera qoldimda, nima deyman endi. Endi bo'sh turmaslik kerak-da, menga ham pul kerak. Siz dal man o'sha man sizga soliqlarni to'laymanmi? Albatta, albatta to'laysan. Ha, nimaga beraverdingiz? Ha, o'zida berib yuboraman-da. Ha, mayli. Lekin u harf bilan gaplashamanmi? Ha, ну mayli hozir. Chiqib ket, короче, mani uyimdan. Unda menga aytsin, meni pulimni qaytarib bersin. What the heck? Sen qiz bolamisan deyman, a? Sen jilla bo'lib qolibsan, qanaqa qiz bola? Nimaga unda pushti unda yotasan kravatda? Ha, o'zida nima deyoringsan? Senga pox emasmi? Yo, menga pox emas, shu. Unda O'sha yerda qisib o'tiribdi. Bor, yo'qol. Ha, короче, hozir men ketishim kerak, senchi yo'qol. Unda o'sha yoraman. Mayli, hali gaplashaman. Hozir men uni, obunachilar, mana shu yerda kutib turaman. Hozir ketadimi, ketmaydimi? Mana shu yerda kutib turaman, короче. Bu menimcha ketib bo'ldi, obunachilar. Sekin qaraymiz, qaraymiz. Hozir boramiz. Okey. Qulflab qo'yibdimi? O, menda kaliti bor kuzatuv. Bo'ldi, okey. Yo'q, ketibdi. Endi mana bu xarabmi, bu nimaga unaqa qiladi? Qayerda edi mana uni ham yashira sandig'im, o'sha yerda mani narsalarim bo'lishi kerak edi. Mana bu, okey, topdim, bo'ldi. Okey, короче, hozir men buni o'sha yorib tashlayman. Mana bu chest plate olib, meyisini ham olamiz. Kiydim, takkoynik bo'lib qoldim. Okey, amma shielddan qo'yib qo'yamiz. Okey, sen o'sha yorib tashlayman. Ну mayli, obunachilar, kanalchaga like bosib obuna qo'yinglar. Ungacha anu harib kelguncha men buni anu qilib turaman. Nima desam bo'ladi? Voy, menda unim yo'q-ku. Ha, mayli. Ну. Va shu qishlog'imizda nimagadir youtuberlar ko'payib ketyapti, obunachilar. Birinchi endi men bir o'zim youtuber edim. Man bitta Mezzi degan youtuber yashaydim. Hozir yana bitta anavi bor edi. Anavi hozir ko'rsam borib olay. O'sha yoqqa borib ko'rsam, короче, hozir. Messi, man и yana bitta bloger bor edi, to'g'ri, youtuber. Ha, Markus dada esim keldi. Okey. Hozir mana buni bundoq qilib. Ну, okey, короче. Uzr, obunachilar. Sorry, sorry. Sorry, obunachilar. По-братски, sorry. Endi man qayerda yashayman? Balkim unga uy qurib bersam, menga uyimni berar. To'xtang, nimaga man unga uy qurib berishim kerak, to'g'rimi, obunachilar? Yo'q, man o'zi nimaga uyimni berib qo'yapman unga? Man dallol bo'lib qolmadimmi? Hali kelsin, Meyson bilan kallasiga so'qib olaman. Hozir man nima desam bo'ladi? Men o'sha yerdan yorib kelaman bir-ikki. Hozir janob mer, короче, men mana buni salonni olib keluvdim. Ha, короче, men mana buni yopib olay. Ha, nimaga qo'lingga allan olib olding? O'zi sabab bor-da, mer. Ha, короче, anavi житель ni nima qilsang qil. Lekin menga вообще farqi yo'q. Bo'ldi, o'zingiz bilasiz, если что. Hozir u mandan ko'radi. O'zimni narsalarimni qo'yib olaman hozir склад dan. O'zimni narsalarimni o'sha склад ga qo'yib ketgandir balki. Albatta, hozir склад ga borib narsalarimni olib kelaman. Okey, короче. Ну, obunachilar, mana man chiqib oldim. O'zimga kerakli hamma narsani olib oldim. Lekin hozir man o'zimga anaqa obunachilar, to'g'rimi? Nima desam bo'ladi? O'zimga to'g'rilayman. Hozir kelib menga shantaj, pantaj qilsa, bittamda незерит li unim bilan o'ldirib tashlayman, bo'ldi. Mana, короче, mana shu narsalarni olib oldim. Man kitob ko'p o'qiyman demoqchi edim. Okey, mana bu nimaga chiqib qolaveradi mana shu narsa? Mana shuni to'g'rilab anavi invertarimda ham bor ekan u, mana shuni qo'yib qo'yaveraman. Okey, короче, buni bundoq qilaman, uni ham bundoq qilib va bunga bundoq va bundoq. Okey. Okey, mana buni bundoq qilib, what the heck? What the heck? What the, ishqilib trapdor tushsa bo'ldi. Yut, tushar trapdor. What the Вообще noto'g'ri qo'yib tashlayapman, obunachilar. Hozir 5 minut, 5 minut. O, ana bu. Endi menga bir ikkita daraxt kerak. Hozir olib kelib olaman. Mayda. Bo'ldi, obunachilar. Endi mana bu yoqqa bundoq qilib, bundoq qo'yib qo'yamizda, buni ochib qo'ysak, yopib qo'ysak, так qo'ysak, buni bundoq qilib qo'yamiz. O, ana. Ha, bo'ldi manimcha. Endi mana bu narsalarni mana bu yerga solib qo'yamiz. Так qo'y turadi. Ama o'zimga anavi ham olishim kerak. Shield tursa, mana buni olamiz. Ana buni, okey, так qo'y. Hozir manimcha kelsa kerak, manga shu dam olib olaman. Nima? Voy, voy, voy. Yana senmi? Albatta man, короче, nima deya olasan? Bu mani uyim, короче. Man senga нормальный aytdim. Chiqsang chiq, житель. Нормальный gapiryapman man senga. Chiqmayman, bu meni uyim. Qara. Hozir man senga bitta zo'r qara. Uchgansan ham bu yoqdan tuyog'ingni shiqillatasan. Bir, ikki, uch. Surmading a? Yo'q, surmadim, короче. Короче, bu meni uyim. Xohlagan ishimni qila olaman. Uzr, короче. Chiqmayman, короче. Qanday tushunyapsan? Пошёл. Man unda. Ay. Talba, o'shaning uchun man senga aytdim a. Chiqib ket dedim a. Bu mani uyim dedim a. Bu mani uyim dedim a. Juplashtirib o'tir dedim a. Karillama dedim a. O'shaning uchun karillash kerak emas edi. To'g'rimi, obunachilar? Video yoqqan bo'lsa, bitta kommentariyni yoqdi deb belgilab ketinglar. Olamiz. Так, и what the heck? What the heck? Ana bundoq qilib olsam. Okey, bo'ldi. Okey, bo'ldi. Endi rostdan xayrlashaman, obunachilar. Yo'q, hali beramas. Obunachilar, короче, hammaga xayr, obunachilar, sog' bo'linglar, salomat bo'linglar. Endi rostdan dam olishim kerak. Yomon charchadim.